2011-yil Nexia 2 ko'raverasizlar. 5000 dollardan tushib berasizlar, a? 5000 dollardan tushib berishar ekan. Salonlarni ko'raverasizlar. Yaxshi holatda. Orqa salonlarni ham yaxshi holatda ko'raverasizlar, mashinani ko'rgan kelsanglar. Hozir mashinalarni qarab tursanglar. Bagaj qayerdan sizlarki? Oldisini ko'rsataveray. Mana motor bagajdan chiqaralasizlarmi? Bagajdami? Motorlar lekin zo'r holatda. Mashina olasan, minasan degan mashina rasxodi yo'q, hamma yoq qilingan. Ko'raverasizlar, mana hozir bagajni ochib beradi. Mana. Ko'raverasizlar. Zapaskalargacha turibdi. Zapaskalargacha. Diyorbek TVdan chiqadi. Diyorbek TVdan chiqadi. Ko'raverasizlar. 1.6. Mana 1.6 qaysidan? Diyorbek TVdan. Telefon raqamlaring 91lik. 91lik 666 47 46. 666 47 46. Shu raqamlarga bemalol chiqaverasizlar.